borgan joylarimizda hammasida, deyarli hammasida muammosini yechim o'zida o'shatdi joylar. Odamlar o'zini o'zida yechim. O'zlik agar haliga aytganimdek xohish o'zlarida topolsalar, o'sha yerdagi kecha mana videoda chiqqanimizda arzimagan 30 million so'm uchun dodlab yig'langan ayol ko'rdingizmi? Ko'rdim. Buxorodagi. 30 million qarang, endi bilmasdan haliga foizga pul olib qo'ygan 700 dollari 7000 dollarga aylanib ketgan, uni amallab 3000 dollarga tushirishgan, 30 million so'mdan so'mda aytadigan bo'lsak, 30 million so'mga tushirishgan. Shu 30 million so'mni necha yildan beri shu mahalla bir-biriga dalolat qilib yig'ib berishga o'zida xohish topolmagan. O'sha yerdagi odamlardan qanaqli xafa bo'lmaysiz, qanaqli gapirmaysiz. Endi mayli o'sha kerak bo'lsa o'sha mahallaga borganda meni toshbo'ron qilsin, mayli. Men yaxshi ko'rinmay qo'ya qoling. Lekin kimdir gapirish kerak, to'g'rimi? Bu arzimagan pulni bir-biriga dalolat qilib ham shu mahalladan yig'ib bersa bo'lardi-ku. Shu ayolni dardini hamma bilar ekan-da. Eng qizig'i o'sha mahalla raisini o'zi olib boryapti. Mashaq dardi bor. Qaysi bet bilan bordi bor. Nega shu paytgacha shu muammoni o'zidek hal qilib qo'yishmagan? Bitta mahalla uchun 30 million so'm nima degan gap? Kerak bo'lsa bitta boy zakotdan chiqib ketadi shu pul. To'g'rimi yo'qmi? Albatta kimdir Toshkentdan kelib bu muammoni hal qilib berish kerak emas-u. Shuncha aytamanki, ey baraka topkurlar, bu muammolarning yechimi o'zimizda, bu balandparvoz gaplar emas, bu haqiqat. Odam o'zini o'zi isloh qilmaguncha atrofini isloh qilishga hojat yo'q. Islohot har doim odam o'zidan boshlanadi. O'z uyi sasib yotgan bo'lsa, qo'shningiz uyini borib yig'ishtirmaysiz-ku. O'zingga qara ol. Odam gap qachon ta'sir qiladi? Qachonki o'sha gapirayotgan gapiga o'zi amal qilsin. Mana shu haqiqatlar. Shu haqiqatlarni biz bir-birimizga aytishdan uyalmasligimiz kerak. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. Inshaalloh buni oxiri yaxshi bo'ladi. Mo'minning fazilatlaridan biri bir-biriga oyna turdi.